Assalamu alaikum rahmatullahi va barakatuh. Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Sizlar bilan yana kamina men Jasurbek Jabbarov 2021-yil 30-mart. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini Bulung'ur ko'chasi. Bo'lmasa xona ichki ishlar bo'limi yangi ochilgan Impuls klinikasi, Milliy bank Bulung'ur ko'chasi. Bu esa Farobi ko'chasi. Yangi stroydom postmat. Inshaalloh keyingi videolarda stroy materiallari narxnomalarini chiqaraman. O'ng qo'l tomondan Hasan Turdiyev ko'chasiga kirib ketiladi. To'g'riga qarab ketilsa Sadoiy ko'chasiga kiriladi. Thank you.